Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bugungi videorolikimizda biz sizlarga metan gaz ustanovka qilingan avtomobillarda ko'p uchrab turadigan holatni qanaqa tartibda bartaraf qilishdi va o'sha holatni qanaqa tartibda nima qilinsa qaytib shunaqa bir strajni holati kelmaslik holatini ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Marhamat, ko'rib tomosha qiling, like bosib kanalga obuna qo'yamiz do'stlar. Do'stlar, ushbu holat juda ham ko'p avtomobillarda kuzatilganligi uchun biz sizlarga buni videorolik sifatida ko'rsatib, boshqa haydovchilarimizga misol dars bo'lsin degan maqsadda ko'rsatib tushuntirib o'tyapmiz. Bilasizlar, emulyator ikkita holatda ishlaydi. Birinchisi benzin nasosga va ikkinchisi gazni reduktorga tok chiqaradi, ya'ni mana bu yerdagi reduktorga. Gazga albatta o'tgan holatda. Undan oldin benzin nasosga tok chiqaradi va siz benzinga olgan holatingizda benzinga tok chiqarib turadi. Bunda asosan montaj jarayonida ozgina xatolik ketadi va mana bu yerdan kabellarga montaj qilib urinayotgan vaqtda emulyatorda o'z narodnoy kabeli qo'yiladi. Bu holat to'g'rilikka ozgina mos tushadi, lekin asosiy bitta detali bor. Shu detalni qo'ymasdan ketar juda ham ko'pchilik ustalarimiz. O'shaning hisobiga emulyator tagidagi shtekerlar erib ketaveradi. Hozir mana o'zini radnoy eski emulyatori, ya'ni bu almashtirilgan, faqat undan oldingi holatda ham mana shunaqa kabel erib ketavergan. O'zini kabelini ko'ryapsizlar, ingichka kabel. Bu narsaning ichidagi mikro relesi uni nagruzkasini ko'tarmaydi. Shuning uchun kabellarga va emulyatorda daroshkalari ikki chukiladida erib ketish holatlari va qizish holati kuzatiladi. Bu avtomobilda hech qanaqa zamekaniy holati yo'q, yo benzin asosi kuyadigan yoki bir strajni holati yo'q. Faqatgina slabek kontakt kuchliroq bo'lganligi uchun eski emulyatorlarni boshqa yangi almashtirsa ham daroshkalarni eritib tashlaveradi. Hozirlarga ichini ochib ko'rsataman, o'zlaring ko'zlaring bilan o'sha erigan holatini ko'rasizlar. Keyin bartaraf qilish yo'lini ko'rsataman do'stlar sizlarga. Mana do'stlar, shtekerlar eriganini ko'ryapsizlar. Asosiy pitaniya va yonida oq kabel benzin nasosi bilan ejektorga chiqadigan kabeli. Emulyatorda holatni ketib olib bersangiz, emulyator past tomondagi holati ham erib ketgan. Bu hozir biz bu emulyatorimizni yangi ustanovka qilamiz, shtekerini ham, tag qismini ham va yana bitta narsa ustanovka qilinadi. Bitta oddiygina 15 mingsim turadigan detali bor. O'shani qo'yib ketamiz. O'shani hisobiga hech qanaqa nagruzka kelmaydi. Hozir buning ichida mikro relesi bor. Mikro rele katta nagruzkani ko'tara olmaydi. Ikki tali holatda ishlaydi albatta. Gazga ham o'sha mikro rele, benzinga ham o'sha mikro rele kontakti ishlaydi. Hozir yangi emulyator ustanovka qilib turib, keyin sizlarga shunaqa erimaydigan va qizimaydigan holatni oldini olishni ko'rsataman. Hozir mana yangi emulyatorimiz ustanovkasini boshlaydi do'stlar. Do'stlar, mana yangi emulyatorimiz ustanovkasi tayyor. Tagidagi erigan qizigan kabelni kesib, shtekerlarni yangi ustanovka qilindi. Buni eski holati. Eskini erigan shtekeri va erigan daroshkalar. Endi biz bunga kuch kelmasligi uchun va yana bu yangi qo'yilgan emulyator ham xuddi shu holatga qaytmasligi uchun katta kontaktlik universalni rele ustanovka qilamiz. Bu narsani har doim ustanovka qilib ketish kerak. Shunda emulyatoringiz hech qanaqa kuyadigan holatga bormaydi. Mana bir dona universal relay va bir dona qalin shteker kerak bo'ladi bizga. Uni hozir montaj jarayonini ko'rsatib tushuntirib o'taman do'stlar sizlarga. Endi bu qo'yilgan universal relayimiz hamma nagruzkani o'ziga oladi do'stlar. Emulyatorga hech qanaqa kuch keltirmaydi. Xo'p, dastlabki montajlar bu yerda jigarrangsim massa, qizilsim benzin nasosi relaysdan kelgani va mana bu yerdagi oqsim benzin nasosda o'ziga chiqib ketishi. Ya'ni emulyatorga qizil kabeldan kiradi, oq kabeldan chiqib ketadi. Endi hozir bu yerdagi holatini ko'rsataman sizlarga do'stlar. Kamerani burib olamiz mana. Oq kabeliga e'tibor beringlar. Oq kabel benzin nasosiga chiquvchi kabelga ulangan. Bunga hozir biz qalinroq kabel ulab olamizda. Keyin universal relay ustanovkasini ko'rsataman. Bu tomondagi qizil kabelimiz benzin nasosidan kiruvchi. O'zi mana shu oq kabel bilan qizil kabel bir-biriga ulangan holatda bo'lgan, zavodskiy holatda, ya'ni bitta butun kabel bo'lgan. Uni qorindan kesib ikkita holatga olib kelinadi. Buni ingichka kabelni olib tashlaymizda, o'rniga qalinini qo'yamiz do'stlar. Mana do'stlar, bittalik qalin kabelimiz. Biz buni hozir mana shu oq qismni o'rniga benzin nasosga chiqib ketishiga ulab olamiz va bir chekkadan olib ketamiz.
keyin qolgan jarayonlar ko'rsataman sizlarga. Mana do'stlar, qalin kabelimizni yon tomonga olib kelib oldik. Ya'ni universal relemiz ustunovka qilinadigan tomonga keldi bu. Buni uchini archib olamizda, oq kabelimizni ham uchini archib olamiz. Endi bizga oq kabel faqat universal relede ishlatish maqsadida kerak xolos. Boshqa maqsadga kerak emas. Arzimagan 6 volt, 7 volt o'tgan bu universal relega qo'shiladi. Hozir endi sizlarga ustunovka jarayonini ko'rsataman. Bu universal relede oyog'ini o'zingizga qaratsangiz yozib qo'ygan. 86, 85, 30 va 87. O'sha raqamlar orqali aytaman, o'sha raqamlar oyoqlarga yozilgan. O'sha raqamlar orqali siz ham ustunovka qilib olsangiz bo'ladi. Birinchi 87-inchi oyog'ini benzin asosi ketadigan hozirgi qalin kabelimizga ulab olamiz. Uni ulagandan keyin ikkinchi, ya'ni 85-inchi oyog'ini mana shu benzin asosida boshqaruvchi oq kabelga ulaymiz. Mana do'stlar, izolyatsiyalarini qilib oldik. Endi 85-inchi oyog'i, 86-ni uladik. 85-inchi oyog'i va 30-inchi oyog'i qolyapti. Biz bu yerda, bu yerdagi jigarrang sim kuzovga qotirilgan ko'ryapsizlar, massa bu. Buni massasini 85-inchi relega, 85-inchi oyog'iga ulaymiz. Endi bizda mana 85-inchi oyoq ulandi. Endi 86 tokka ulangan, 87 chiqishiga bir donagina 30-inchi oyoq qolyapti. Bu benzin asosida asosiy ishlaydigan tok hisoblanadi. Endi uni sizlarga qaytga ulanishini ko'rsatib tushuntirib o'taman do'stlar. Mana bu yerda mana qizil sim sekin chiqib ketyapti benzin asos tomonga qarab, ya'ni qornidan kesilgan kabelga qarab ketyapti. Xohlasalaring qornidan ulanglar. Agar qornidan ulansalaring qizil kabel ham ingichkaligi hisobiga ozgina qiziydi. Shuning uchun ozgina ketsa 2 qarich qaldiroq kabel ketadi. O'sha qizil simni boshdan ochib olasizlarda, qaldiroq sim ulab turib, relegni 30-inchi oyog'iga ulab qo'yasizlar. Mana hozir izolentani o'raymizda. Sekin bir chekkadan olib ketib, bir-biriga xalaqit bermaydigan va tegmaydigan, iloji bor tegmaydigan qilib, relegni 30-inchi oyog'iga ulaymiz mana do'stlar. Izolentalarni qilib, prikladga qilib qo'yasizlar. Releg xuddi shu tartibda ustunovka qilinadi. Endi emulyatorimizga hech qanaqangi nagruzka kelmaydi. Hamma nagruzkani mana shu katta kontaktli relemiz o'z vazifasini bajarish uchun bo'yiniga oladi. Bu degani, bu bemalol xohlagan nagruzkasini ko'taradi. Ya'ni benzin asosida ham, ejektorlarga ketadigan kabellarda ham nagruzkasini ko'taradi. Buni endi bir chekkali qilib, prixvatga qilib, mana shu o'zimizni bir nima desam bo'ladi, razmeriga olib kelib olgan tomonimizga chiroyli qilib zajim qilib qo'yamiz do'stlar. Endi avtomobilimizni yurgizib, relegni ishlatishni ko'rsataman sizlarga. Hozir oldingi holatga olib qo'ydik. Ya'ni birinchi avtomobilimiz gazda, keyin benzinda yuradi. Qisqasi, avtomobil benzinda yurishi bilan releg kontakti qo'shadi va emulyatorga hech qanaqangi nagruzka kelmaydi. Kabeliga ham, past tomondagi shtekerlariga ham va emulyator ichidagi mikro relegga ham hech qanaqangi kuch kelmaydi va mana shu eski holatiga olib kelmaydi bu narsa. Agar universal releg qo'ymaydigan bo'lsalaring, boshqa qanday holat kelib qoladi. Bu ham endi hamma avtomobilda emas, ko'proq benzinda ko'proq yuradigan avtomobillarda kuzatiladi. Mana avtomobilni benzinga oldik, avtomobil zavodit bo'ldi. Ko'ryapsizlar mana. Endi hozir relegni kontaktini ko'rsataman sizlarga. Yaxshilab e'tibor berib qarsalaring, relegni kontakt qo'shib turibdi. Bu degani releg nagruzkani o'ziga olyapti, ya'ni mana shu tomonda kontakt bor. Mana strelka qilib ko'rsatdim sizlarga. Mana shu tomondagi kontakt bir-biriga qo'shiladi-da. Ya'ni benzin asosida relegdan chiqqan tok mana shu relegga kiradi-da, nariga 30 dan kirsa 87-inchi oyog'idan benzin asosi chiqib ketadi va emulyator hech qanaqangi bu yerda nagruzkani o'ziga olmaydi. Hamma nagruzkani mana shu releg o'ziga oladi. Endi hadeb emulyator qo'yaversangiz, tegida relegni qo'yaversangiz, pulni yerdan shipirib olganingiz yo'q, buni topish oson emas albatta do'stlar. Endi bizga eski emulyatorimiz kerak emas. Xullas do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi ma'lumotimiz hozircha shulardan iborat. Bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz.